bir yılda bir marta nişonlanadigan o'zimizni haqiqiy kasb bayramimiz. Dunyoda kasblar ko'p, lekin inson salomatligi uchun mas'ul sifatida ularning umri mazmunli va bardavom bo'lishi uchun jon kuydiradigan, o'zlari kuyib boshqalarga hayot baxshida qilishga qasam ichgan shifokorlik kasbi dunyoda tengsiz. Ularning kasbiy mahorati, bilim va tajribasi, insoniylik fazilatlari sabab minglab yurtdoshlarimiz sog'lom hayotga qaytishadi. Dunyo tarixidan ayonki, har bir davrning turli murakkab va keskin vaziyatlari o'z qahramonlarini yuzaga chiqaradi. Pandemiya sharoitida shifokorlarimiz chinakam qahramon sifatida e'tirof etilmoqda. Hayajon jo'sh urib turadigan shifokorlar, chunki nima uchun hayajon? Har bitta insonlar hayoti uchun ularni yaqinlaridan ko'proq siz kuyinasiz. Nima uchunki, agar operatsiya muvaffaqiyatli chiqsa, bu sizning ham yutug'ingiz. Birinchidan Alloh deysizlar, keyin o'zlaringiz harakat qilasizlar. Ayniqsa, Respublika onkologiya va radiologiya ilmiy markazi Buxoro filiali ham pandemiya davrida hamyurtlarimizga malakali tibbiy xizmat ko'rsatishda jonbozlik ko'rsatishdi. Bayram munosabatidan o'tkazilgan tadbir avvalida fidoi kasb egalarining xizmati alohida e'tirof etildi. Tibbiyot xodimiday sharafli shu bilan birgalikda mashaqqatli kasbda hech qachon charchamasliklarini, hech qachon holatlarimizga dog' tushmasligini yaratgandan tilab qolaman. Bugun kecha kunduzda tibbiyot xodimiga, umuman bizning tizimimizga davlat rahbari, hurmatli prezidentimizni ko'rsatayotgan e'tiborlarini bu kecha kunduzda ma'lumayman hammangiz ko'rib guvoh bo'lyapsiz. Bu kecha kunduzda hukumatimiz, hurmatli prezidentimiz tomonidan tibbiyot sohasiga berilayotgan e'tibor va olib borilayotgan islohotlar negizida Respublika onkologiya radiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazining Buxoro filialida bir qator ishlar amalga oshirildi. Shu jumladan moddiy texnik bazasini mustahkamlash asosida markazimizga yuqori texnologik asbob-uskunalar, ya'ni nur bemorlarni yuqori texnologik operatsiyada amalga oshirish uchun asbob-uskunalar, shu jumladan bemorlarni nur terapiya bilan davolash uchun distansion telegamma terapiya uskunasi, undan tashqari ichki nur bilan davolanadigan braxiterapiya apparatlari olib kelindi va hozir kecha kunimizda bemorlarimizga ushbu yuqori texnologik tibbiy xizmat amalga oshirilib kelmoqda. Shu jumladan markazimizda, respublikada va qolaversa viloyatimizda ilk bor amalga oshirilayotgan operatsiyalarimiz ham yetarli. Shu jumladan bosh miya o'smalarida amalga oshirilayotgan operatsiyalar, undan tashqari bosh va bo'yin sohasida amalga oshirilayotgan operatsiyalar mikroxirurgiya yo'li bilan yoki plastik jarrohlik amaliyotlari amalga oshirilib kelmoqda. Yil davomida o'z yo'nalishida muayyan yutuqlarga erishgan, fidoiligi, izlanuvchanligi bilan kasbdoshlarga o'rnak bo'lgan bir guruh markaz tibbiyot xodimlari turli nominatsiyalarda taqdirlanishdi. Bir guruh xodimlarga markaz rahbariyati va kasaba uyushmasi tomonidan esdalik sovg'alari topshirildi. Mana bu kecha kunimizda respublikamiz rahbari tomonidan Buxoro viloyatiga O'rta Osiyoda yagona bo'lgan mammografiya apparati bilan barcha viloyatning tumanlari apparat bilan ta'minlandi va bu kecha kunduzda 45-65 yoshli ayol o'rtasida sut bezi xavfli o'smalar barvaqt aniqlash maqsadida mamma skrining tekshiruvlari amalga oshirilib kelmoqda. Men shu viloyatning Kogon tumanida kurator bo'lib ham faoliyat ko'rsatib bormoqdaman. Mana shu kecha kunduzda, Kogon tumanida 6861 ayollardan 2223'tasi bu kecha kunduzda mamma skrining tekshiruvidan o'tkazildi va orada bu kasal ayollar o'rtasida 112 ta shu rak kasaliga shubha bo'lgan ayollarimiz aniqlandi. Va bizning o'sha ayollarimiz viloyat markazimizga kelib, chuqur tekshiruvdan o'tib, rak kasal tasdiqlandi va rak sut bezi xavfli o'smalar kasalliklarining barvaqt stadiyasida, barvaqt bosqichlarida aniqlanib, operatsiyalar bajarildi. Tadbirda Xalq demokratik partiyasi Buxoro viloyat kengashi vakillari ham ishtirok etib, markaz shifokorlari, o'rta va kichik tibbiy xodimlarni kasb bayrami bilan samimiy qutlashdi va ularga o'z bayram sovg'alarini topshirishdi.